Voy, bir xonali uy ekan-ku, avtobusda turgan bo'lsa ham ichimizdagina turibdi lekin qo'y mana. Shunday. Endi mashinamiz aka Jack Sandray bo'ladi. Bu o'zbeklarning boy qilgan mashina-yu. Shunday. Shunaqa yuryapti bu mashinalar, shu Rossiyaga qatnayapti. Bundan boshqaruv tizimlari, telefon ko'tarish, голосовой, multimedia ligirovkalari. Endi ko'ryapsizlar, mikroavtobus bo'lsa ham ruldan boshqaruv tizimlari bor mashinada. Android monitorlar, klimat kontroli ko'ryapsizlar, mana klimat kontrol bor mashinada. Mana qarayapsizlar, mana 180 dan baland meni bo'yim. Mana hozir mashina ichida bemalol yuribman. Deysizlar, ichki turizm deysizlarmi? Liniya uchun. Liniya uchun deysizlarmi? Prosta bu mashinani olib bitta shoför o'tkazib qo'ysanglar bo'ldi. Bo'ldi. O'zbekistonda talab kuchayib ketdi mana shu 3 qator 7 o'rindiqli mashinaga, o'sha bu mashina oilaviy mashinalarga kirdi. Men Xrustal nima deyapti ko'ryapsizlar, men Xrustalni o'tirib olib maza qilib ketasizlar xudo xolasa. Xo'p, to'lovlar avtokredit, xo'p, rassrochka ham bor va 100% prislina ham naqddan ham bor. Kalitsiz kirish tizimlari o'sha tepadan shu tashqaridan kirayotgan o'zida va sideniyalar полный elektropривод bo'lyapti, elektropaket mashina, ruldan boshqaruv tizimlari va undan tashqari monitori ham juda ham katta. Bu mashina meni ko'nglimdan boru joy olgan mashinalardan bittasi. Niyat qilib qo'yganman xudo xolasa. Assalomu alaykum hurmatli hamyonbop kanalimiz obunachilari va kuzatuvchilari. Bugun sizlarga Jackka zavod skelati bazasi to'g'ridan-to'g'ri mana ko'rib turibsizlar. Hamma modellaridan bor mashinani, pick-up deysizlarmi, premium klass 7 kishi, 6 kishilik o'rindiq deysizlarmi, hammasidan bor, crossover, yuk tashuv hammasidan. Batafsil hammasini boshlovchi menejerimiz Rajaboy aka bilan tushuntirib beramiz. Assalomu alaykum. Akam, qanaqasiz, tuzumimiz charchamasdan? Rahmat. Yaxshingizlarmi? Xo'sh, kelib oldik. Mana hozirgi kunda pick-up, ya'ni off-roadga chiqish bizda rosa rivojlandi-da. Shunaqa. Chunki hozir aynan sezoni bu narsani tog' toshlarga chiqish, odam oyoqlar yetmagan joylarga boryapti. Bu mashinalar biz o'zimiz ham ko'rib kuzatyapmiz. Yo'l tanlamaydigan mashinalardan bittasi Jack T9. Shunaqa. Tushuntirib o'tamiz endi mana. Xo'p, aka, T9 pick-upimiz bo'ladi. Aka ko'pchilik tangan o'zi motor 2 yil bo'ladi, turli motor bo'ladi. Propan tushadi 100% aka. Faqat propan tushadi hozircha. Xo'p, buyukliklar esa 900 kilogramm bo'ladi, saltan 1 tonna bo'ladi aka. 360 kameralari bor, o'z bir ko'rsa bo'ladi aka, ichkaridan aka. Va chiqishimizda o'zimizning litsenziyamiz bor aka, zavodskor. Kalitsiz kirish tizimlari o'sha tepadan shu tashqaridan kirayotgan o'zida va sideniyalar полный elektropривод bo'lyapti, elektropaket mashina, ruldan boshqaruv tizimlari va undan tashqari monitori ham juda ham katta. Tepada lyuklari bilan birga bo'lyapti. Shunday aka. Komfortlarni ham dahshat ishlab tashlagan ekan-da buni. Shunday. Komfortlari ham zo'r ekan. Aynan mana shu rangi o'zi ham hozirgi trenddagi ranglar. Buni aka kechqurun kelasiz-ku, shuni eshitishni yoqqan paytingizda aka pastda o'zi Jack emblemi turadi aka. Ha, o'zini logolari pastga tushib turadi. Tushib turadi o'zida. Faqat buni ketish payti ko'rsa bo'ladi. Bismillah. Hammaga nasib qilsin. Voy. Mana qaranglar. Mana o'tirganimda, mana turganlarida yuzma-yuz gaplashyapmiz bemalol. Ya'ni mashinani balandligidan. Va tepalar ham qoraytirilgan ekan-da bunda. Tayyor. Ko'pchilik mashina olib qoraytiraman deydi-yu, tayyor Alicantaro deyshadi, tayyor qoraytirilgan. Hop, 4 ta elektropривод, center zamok bo'lyapti, konditsionerlar, hop, Android rechaklarni ko'ryapsizlar. Mana bular rejimi, bular to'rga to'r o'tkazish, ikkita oldini o'zida. Avtoantaroblarda Android monitor va eng qizig'i aka, bitta o'tsangiz xolodilnik. Wow, xolodilnikgacha bor ekan. Qaranglar. Xolodilnikgacha bor ekan. Muzlatib, bemalol maza qilib yuriladi. Salonlarni, lekin komfortlari va tepalarni ko'ryapsizlar. Qanaqa ishlar. Torpedalari ham aka, hammasi kojada qo'lda tikilgan aka. Koja ekan bular ham. Ko'rsangiz bo'ladi. Orqa tomondan aka 3 ta odam bemalol ketadi. Ko'rsangiz bo'ladi, orqa tomondan konditsioner ham bor aka va telefonlaringizda joyi ham mavjud. Orqasi ham koja. Oho. Orqani o'zida ham komfort, orqada o'tirgan yo'lovchilarga ham komfort bor ekan. Bemalol isitish, sovutish tizimlari. Orqada mana bu torpedkalari ham koja emas va nima deydi, apshipkalari ham koja mana bular ko'ryapsizlar. Mana bu yerga bakalashkalarni qo'yib bemalol bu yoqqa qiynalmasdan sayohatga chiqaman deganlar uchun zo'r o'rnat, eshiklarni yopilishini qaranglar, nimalarni eslatib olyapti bu.
Va o'zini zadning kamerasi ham bor va orqasida ochilsa bo'ladi aka. Mana qaranglar, mana shu narsani ko'p videoda aytamanman. Gravatex deyiladi. Ya'ni bu narsa mashinani zanglamasligi uchun, chirimasligi uchun xizmat qilinadi. Oldin odam o'zi yonidan xarajat qilib shu narsalarni qildirardi. Mana hozir zavod tomonining o'zidan salondan olayotganinglarda tayyor holatda. Haligacha ba'zi fikrlarda shu narsani o'zi yo'q ekan haligacha. Mana bularni bu istagan qo'yishni mo'ljallab qo'yilgan. Shunaqa aka, narsalarni mani ko'taradimi bu? Beyo'g'ari 900 kilogramm chiqib keta oladi. Saldan bir tonnagacha. Zo'r qaranglar. Anaqalarga mayobkalarga chiqqanda, o'sha ofrutlarga chiqqanda bemalol o'tirib buni ochib qo'ysa, orqa bemalol spalni ham bo'lar ekan. Keyin kattagina maza qilib mashinani ham грузовой, ham легковой, ham komfort, ham yo'l tanlamas. Hammasidan bor. Mana dugalarni qaranglar. Xudo xolasa, to'y qilaman deganlarga ham bor. Qo'yib, 4 ta konnechini o'tkazib qo'yib, bir-biriga qaratib qo'yib, ko'chada konnechlarni chalib to'y o'tgan ma'lum qiladigan shu narsalar-da. Shunaqa aka. Bismillah. Diskalar ham razmer nechi bunda o'shanda 18 razmer bo'lyapti. 265 ga 60. Litiy diskalar, zapaskalar, orqalar o'shanda resor bo'lyapti. Orqa resor oldin tepada so'ladi aka. Xo'p, keyin pikapimizda T8 bo'lyapti aka. Bu mexanika bo'ladi, undan farqlarmi desalar, mexanika va tashqi dizaynda bo'ladi aka. Ham oldimni ko'rsatsangiz bo'ladi. Jak T8. Bunda motor qanaqa? Bunda motorni 2 yil bo'ladi aka, turbina motor bo'ladi bunda. Ha, bunda turbina. Ha, bunda ham turbina. Faqat hozir korobkada mexanika va salonlar sal soddoroq. Sal soddoroq va funksiyasi ham aka salmaroq aka bundan ko'ra. Eshik bekor ekan. Shunaqa. Eshik bekor ekan. Endi biz hozir bazadan to'g'ridan-to'g'ri ko'rsatib chiqarib beryapmiz. Buni Rajabboy aka narxiga to'xtaylik. Xo'p, to'lov usullari narxi aka 416 million so'm bo'lyapti. Qoliq summasi ham bor va buni aka 330 million so'm bo'lyapti. 330 million. Shunaqa. To'lov usullari bo'lsa aka kredit ili 100% naqd olsalar bo'ladi aka. Va peristena, ya'ni firmaga olaman deganlar uchun peristenaga ham bemalol olsa xarid qilsa. Hozircha fikrlarimiz nalcha tayyor, ranglaridan hozircha muammo yo'q aka. Ranglardan bor. T9, T8 yo'l tanlamas mashinalardan bittasi. Komfort maza qilib avtomatga yuraman deydigan bo'lsanglar, avtomati. Yo'q, men mexanika yaxshiroq menga mexanikaga o'rganganman. Aynan ofrut yo'llar uchun mexanika qulay deydiganlar uchun mexanika korobkalari ham bor ekan. Narxi 330 millionga 416 million so'm. Shunaqa aka. Xo'sh, endi bu mashina meni ko'nglimdan boru joy olgan mashinalardan bittasi. Niyat qilib qo'yganman, xudo xolasa, Alloh nasib qilsa, shu mashinadan olib, ota-onamni o'tkazib qo'yib, safarlarga olib chiqib, maza qilib yuraman. Xudo xolasa, nasib qilsa. Xo'p, motori aka 2 litr turbina motor bo'ladi. Bunda ham propan 100% tushadi aka. Bemalol. Xo'p, buni tashqi dizayni aka jar emlanasi o'z turibdi. Bu O'zbekiston bozorida yangi kelgan minivan 7 kishili bo'ladi. Buni nozik joylarga, majlislarga yo nozik mehmonlar olib kelishga, xudo xolasa, yaxshigina qulay mashina aka. Har tomonlama. Lekin saloniga o'tadigan bo'lsa, bu mashinani salonlarini juda ham komfortlari dahshatga yuborgan. 360 kamera. Endi qaranglar, biz oldini ko'rsatmasdan turib, orqani ko'rsatamiz. Orqani o'zida hozir ko'rasizlar, qancha narsa, nima narsa borligini. Bismillah. Alloh hammaga nasib qilsin. Qaranglar, o'tirdik, atamanka sidena quchoqlab olishini qaranglar o'zi. Undan tashqari hamda olib qo'yib qo'yib, bemalol tirikchilik qilaman yoki o'zim biznesim bor deganlar notebooklarni qo'yib qo'yib, bemalol ketsa bo'ladi. Tepada bu yoqda alohida klimat kontrol, isitish, sovutish tizimlariga ko'ryapsizlar, orqa uchun ham ketgan, orqa o'rindiqqa ham. Mana bitta telefonni zaryadga qilaman degan, telefon zaryadga qo'yishga, telefonlarni qo'yish uchun har tomonlama hamma narsasi bor. Patstakanchiklar, telefon zaryadkasiga. Aka bu yoqda knopkalar bor aka va bu yoqda ham aka abadiy ham mavjud. Sinasi. Va bu yoqdan oyoq ham aka bilan ko'tarsangiz bo'ladi aka. Ko'ryapsizlar, mana oyoqni ko'tarib olib, bemalol uzoq yo'llarga ota-onalarni hojonani o'tkazib olib, duoligini olib, olib kelishsa, Alloh hammamizga nasib qilsin. Niyatni yaxshi qilinglar. Samimiy niyatga bog'liq hamma narsa. Shuni aka, niyatga qarab beradi Alloh. Hop, eshiklarni yopilish, ochilishlari ham hammasi elektronniy.
komfortiga gap bo'lishi mumkin emas. Orqada ham tepada bu yoqda panorama bor. Orqada ham va oldinda ham bor aka. Panorama luklar bor. Endi bu mashinani haydovchiga qulayliklarni ko'ramiz. Ya'ni ichida o'tirgan odam ham bor. Shunda bossa o'sha bo'ldi. Eshik yopilaveradi. Endi oldi tomondan qulayliklarni ko'ramiz. Sidenali ko'ryapsizlar. NATO ko'zdan iborat aka va elektronik bo'ladi. Qo'lda o'xshasangiz bo'ladi. Xo'p, sho'pir tomonda sidena pametlarigacha bor mashinada. Ruldan boshqaruv tizimlari, elektropaket bo'lyapti. Vay, mana ham sidena yotqizib olishgan ekanda, o'shaning uchun o'zim ham joylashib ola qoldim. Ko'ryapsizlar, elektro tablo oldida, monitor, bu yoqdan boshqaruv tizimlari, bespirovatni zaryadka, mana xrustal nima deyapti, ko'ryapsizlar, mana xrustalni o'tirib olib, maza qilib ketasizlar, xudo xolasa. Alloh hammaga yarashsin. Eng kamida shunaqa mashinalar haydab ota-onalarning duolarini olib yuringlar. Bundan torpedalar aka ko'zada bo'ladi, tikilgan bo'ladi, orqa oldindan ham ko'rsangiz bo'ladi. Hamma yoq aka elektronika. Ortiqcha naqlishning foydasi bo'lmaydi aka. Shunaqa darajadaki, qaranglar, Facegacha bor, Face ID'largacha bor bu yerda. Hop, tepadan ham boshqaruvlari, oldida adashmasam palasi udержанияларga ham o'tgan va o'zini yozib ketadigan registrator videolarigacha registrator ham bor. Multirul, adaptivniy, yo'q, hamma narsasi bor mashina. Start stop. Alloh hammaga nasib qilsin. Men shu mashinani rosa yaxshi ko'rgan edim. Birinchi kelib ko'rganimizdan o'zida niyat qilib qo'yganman. Xudo xolasa Allohga onson, mana shu mashinadan olib, ota-onalarni o'tkazib, Samarqandga olib borib, Imom Buxoriylarni ko'rsatib, shunaqa aka. Buxoroga olib borib, Naqshbandiylar. Bizning yurtimizda hozirgi paytda turizm zo'r rivojlangan, turizm juda ham yaxshi ketyapti, chunki eski obidalar, tarixiy narsalar hammasi zo'r ko'tariladi. O'zimizda bu yerda Toshkentda islom sivilizatsiyalari, Toshkent o'zimizning O'zbekiston gullab yashnaversin, xalqimiz tinch bo'lsin, xalqimiz boy bo'lsin deymiz-ku har doim. Kenglik, kattalik. Bu deyarli hozir qarasa karnivaldan ham uzunroqga o'xshab ko'rinyapti meni ko'zimga. Karnivalga raqobatdoshliklarni shunaqa qilib chiqqan aka, xudo xolasa bu. Va buni uzoq yo'lda borayotgan paytimizda buni tushirib, aka siparish qilsa ham bo'ladi. Buni tushirib olsa bo'ladi. Undan tashqari ko'ryapsizlar, orqada chamadon, narsalarni yuklash uchun ham orqada joy bor. Domkratlari, zavoddan chiqadigan hamma ehtiyot qismlari bor. Hop. Buni narxi qanaqa edi? Bu narxi aka 444 million so'm aka. 444 million so'm bo'lyapti narxi. To'lov usullari? To'lov usullari avtokredit, причление или 100% naqdga bor aka. 100% naqdga bor. Bor. Pastda telefon nomeri ko'rsatiladi. Biz endi bu mashinani hozir ko'rsatganda vaqtinglarni ko'p olmaydi. Qisqa ma'lumotlar berib o'tdik. Lekin to'liq ma'lumotni olaman deydigan bo'lsanglar, shu pastga qo'ygan nomerlarga qo'ng'iroq qiladigan bo'lsanglar, aniq hamma ma'lumotlarni olasizlar. Crossover. Hop, crossover kilometrlar G8 bo'ladi. Bu ham O'zbekiston yangi modeldan kelgan aka. Benzin yuradi. 1.5 motor propan 100 volt tushadi aka. Turbinali motor bo'ladi. Hozircha bundan aka rasvoshli variant ham bor. 360 kamera, kaltsiz kirish tizimlari tashqaridan o'zidan qaraganda, o tepada panorama luklarigacha bor mashina. Demak, navorotlari buni ham hammasi hozirgi paytda navorot shu mashinani haydovchi, yo'lovchilar tomonidan ham o'tirganda maza qilib, komfort his qilib yuradigan mashinalar chiqyapti hammasi. Sportslar shayba bo'lyapti, monitori kattaligini qaranglar. O'z tarbiyaga osh katta, tem bo'lib koja ekan bu ham. Sidenalar ham koja, elektropaket, podstaganchiklar, shaybada. Bu ham chuqur ekan lekin. Bunda ham bor ekan mana. Konditsioner ulangan ekan, havoni muzlatish, sovutish, isitish tizimi buni ham ichida bor ekan. Xo'p, aka bu 7 kishilik crossover bo'ladi. Bu 7 kishilik bo'ladi aka. Orqada shuni boshlaysa ham bo'ladi aka. Yana ko'rsatsangiz bo'ladi. Hozirgi paytda ko'zali sidenyadan bor aka. Hozirgi paytdachi Rajabboy aka bizda O'zbekistonda talab kuchayib ketdi mana shu 3 qator 7 o'rindiqli mashinaga, o'sha bu mashina oilaviy mashinalarga kirdi. Talab kuchayib ketdi. 3 qator 7 o'rindiqli ekan. Men buni hozir o'zim ham endi bildim 3 qator 7 o'rindiqligini. Tashqari orqa dizaynlarini ham ko'ryapsizlar, qanaqa ishlanganini. Jack GS8 shunaqa. Buni elektromobil. Elektropaket mashina, benzinda yuradi. Adashib ketdi. Narxi qanaqa buni? Xo'p, aka
to'lovlar birinchi boshlasak, hop to'lovlar avtokredit, hop rassrochka ham bor va 100% prislina ham naqddan ham bor. Naqd bo'lsa 313 million so'm bor. 313 million. Shunaqa. Kafolat qanaqa? Kafolat jartlarimizning barcha modellariga 3 yil garantiya, 50-100 ming provetgacha. 3 yil yoki 100 ming Shunaqa. masofa bosib Motor o'tish. korobka Z90 ga. Aha. Endi bu mashinani ta'rif kerak-ku. Shunday. Xo'sh. Bu mashinaga chunki xalq hammasi ko'rib, o'rganib, bilib bo'ldi. Xususiy maktab deysizlarmi, xususiy bog'cha deysizlarmi, Ichki o'zinglar turizm. bizneslar, ichki turizm deysizlarmi, Liniya uchun liniya uchun deysizlarmi. Prosta bu mashinani olib, bitta shopir o'tkazib qo'ysanglar bo'ldi. bo'ldi. Hop, Jag M4 modelimiz bo'ladi aka, 2 yillik atmosfer motor bo'ladi. Bunda propan 100% tushadi, metan 100% tushadi. Hop, bu 9 yillik bo'ladi. 8 ta haydovchi, bitta shofer aka. Bemalol beproblem haydasangiz ham bo'ladi. 8 ta yo'lovchi va haydovchi bilan shoferi bilan 9 ta o'rindiq bo'ladi. 9 ta bo'ladi, shunaqa. 9 ta o'rindiq bo'ladi. Ya'ni buni B kategoriya o'zi bilan bemalol boshqarsa bo'ladi. Minivan hisobga kiradi aka. Qani bismillah, salon kengliklarini ko'ramiz endi. Hop, har bitta qatorda telefon uchun mana bitta provodni nimalar o'tib chiqarib qo'yilgan ekanmi? Zararchi joyi va Zararchi patsifikantlar ham bor aka. Yo'q, yo'qda orqada alohida klinik kontrol. Yo'lovchilarni o'ylagan holda aka, orqada ham konditsioner mavjud. Konditsioner, isitish, sovutish tizimlariga bemalol porchka orqalari ham ochilgan. Orqada porchka bor. Ikkita eshikda ham porchkalar bor. Havo aylanish sistemasiga ham juda ham zo'r. Mana kenglikni ko'ryapsizlar, kenglik tomonlari ham bor mashinani. O'zingizga qulay qilib, yana joylashib olsanglar bo'ladi. Ha? Komfort. Xalq juda ham ko'pchilik yaxshi ko'rib olishdi. Hozirgi paytda aynan adashmasam bu mashinalarda perevalda o'tishga ham ruxsat bor. Bor aka, bor. Undan bor. 100%lik. Ko'pchilik so'raysizlar, bizda kommentariyada yozasizlar, kommentariyada ko'zim tushgan shu narsaga, o'shaning uchun mana hozir shu joyiga kelib qolgani uchun so'rayapmiz. Perevaldan o'tishga ruxsat bormi bu mashinalarga degan savolni bergan edinglar. Mana shu savolga javob olindi. Qarang. Bismillah. Buni ham qulayliklari zo'r ekan, lekin haydovchi uchun ham uncha-munchaga charchamaydi. Skoroustdan urish ham juda ham. Skoroustimiz 5 pog'onali bo'ladi. Xo'p, Android monitor, ruldan gidravlika bo'ladi. Xo'p, tapada hammasi aka ko'zadan bo'ladi. Konditsioner, isitish, sovutish tizimi aka hammasi mavjud. Shofer va yo'lovchilar bo'lsin aka, qanaqa qulay kerak bo'lsa, hammasi shu mashinamizda bor aka. Keyingi o'talyapti. Bu tomonga ham reflektorda bor ekan-da, oldi tomonga ham qaratilgan ekan. Bu oldi torpedka deydan tashqari, ichkarida bu yoqda oldi tomonga ham qaralgani bor ekan. Shunaqa aka. Ruldan boshqaruv tizimlari, telefon ko'tarish, galasavoy, multimedia ligirovkalari va klimat kontrol, kurs kontrol hammasi bor. Tezlikni o'lchab bunda bosib qo'yasizlar, gazdan oyog'ini olib ketaverasizlar. Bosib qo'ygan o'sha 60 tezlikda bo'ladigan bo'lsa, 60 tezlikda ketaveradi mashina. Shunaqa aka. Zo'r ishlab qo'ygan. Pul topar mashinalar bu mashinalar. Har qayerda pul topadigan mashinalar. Boyaga aytganimizdek, bu mashinani olib liniyaga qo'yib qo'yibdi, shopir o'tkazib qo'yadigan bo'lsanglar ham o'zini o'zi oqlab yuraveradi bemalol. Narxi buni aka 255 million so'm bo'lyapti aka. Bunda hozircha avtokredit va 100% prislina naqd bor aka. Ranglari oq va qora ranglardan bor, xudo xolasa. Ranglarida pulida yo'q, bir xil summa aka bizada. Bir xil summa. Bu mashinada chetlarga ham, Rossiyalarga ham qatnashyapti. Bu mashinadan chetlarga unaqa Rossiyaga qatnashib boshlab bergani Jag M3. Shunday. Har qayerda mana shu yuklarni tepasiga urib olib, yuklarni tepasi deysizmi aka, orqa tomonda bagaj deysizmi aka, tortyapti. Ulab shunaqa yuryapti bu mashinalar, shu Rossiyaga qatnayapti. Hani joni temirdan deydi-yu, shunaqa mashinalardan bittasi har qayerda joni temirdan bu mashinalar. Xo'p, aka 1.8 li atmosfer motor bo'ladi. Bemalol propan metan 100% tushadi aka. Xudo xolasa motor injiqmas. Xo'p, endi ichki qismiga o'tamiz. Xo'p. 3, 5, 7, 8. Haydovchi bilan 9 o'rinli, buni ham bemalol B kategoriya bilan boshqarsa bo'ladi aka. Mashinani holati, kengliklari, kattaliklari ko'rib turganinglarda hammasi yaxshi holatda. Yangi mashina salondan o'zingizlar nomingizga chiqadi. To'lov turlarini boyaga aytganlaridek kredit yoki naqd to'lov bilan hozircha shu to'lovga kredit yoki naqd yoki перестение. Shunday aka, hozircha xudo xolasa buni kredit va 100% naqdga bor. Xudo xolasa buni ham aka rassrochkasini yo'lga qo'yamiz.
Xo'p. Bunda ham 5 pog'onali mexanika korobka, Android monitor bor, konditsionerlari bor mashinani. Bu o'zimizdan jaydari pul topar mashinalardan bo'lib qoldi. Shunaqa Chunki aka. juda ham ko'p men o'zim kelesi yo'lda turaman-da. Hozir qoplanmay tamojni ochuv. Cheris shu qoplanmay Qozog'istondan chiqib ketaman deganlar uchun ko'p ko'raman. Yuklarni ortib, tepalarigacha yuklarni ulab olishga, boya aytganingizdek, orqaga qo'yib olib zo'r qatnayapti bu mashinalar. Shunaqa. Narxi aka, bularning narxi 200 zo'rmoqchi. bo'ldi, ko'rib olavering bemalol. Qaranglar mana, o'zingizlar biznesingizda mana ko'ryapsizlarmi? Hattoki tez yordam sifatida ham foydalansa bo'ladi. Mana qilib qo'yilgan bog'dorchilik deydi. U tomondan ham ruxsatini olib bemalol foydalansa bo'ladi. Shunday. Xo'p, narxi aka 226 million so'm bo'ladi. Xudo xolasa keyin oylardan, xudo xolasa bilan nima aka, rassoshlashni qo'yamiz. Xudo xolasa o'zim tan narxini shunaqa aka. Tan narxiga boshlang'ich qanchadir foizini to'lab turib, hali ko'rib chiqilinmagan, hozir ko'rib chiqilyapti shu narsa. Xudo xolasa nasib uzoq bir hafta o'tganda aka o'zim tan narxini rassoshlashni bilib beramiz. Bu. Xo'p, keyin mashinamiz aka Jack Sandray bo'ladi. Bu o'zbeklarning boy qilgan mashina-yu. Shunday aka. Shunday bo'ladi. Xo'p, bu aka oldin bitta ulkalarda 20 ta yo'lovchi va bitta shofer bo'lardi. Aka hozir ma'lum qonun qoidalar bo'yicha aka 16 ta kelyapti aka. Xo'p, ko'rdinglar, teyda zinalar chiqib keldi. Hop, bunga kiradigan bo'lsa, hop, 16 o'rindiq bu. 16 o'rindiqli aka. Xo'p, orqasida har bitta yo'lovchining tepasida konditsioner va aka zaryadlash joyi ham bor. Undan tashqari boshqa yo'llarda ichki turizm bilan shug'ullangan odamlar uchun aka elektronik televizor ham bor aka. Monitorlar bor. Bor. Monitor, kattaliklar, fortishkalar bor. O'zi konditsioner hamma zo'r. Komfortlarni ko'ryapsizlar. O'tirib olgandan keyin mana bitta bemalol ovqatlanib, qarsam qo'yib, gaplashib, suhbatlashib ketsa, shu bo'ladi. Buni olgandan keyin tanaffus qilish hojat ham yo'q aka, chunki o'zida aka shtorka ham Storkalar bor. bor. Buni motori, Buni motori 2 yil bo'ladi aka, bemalol bundan propan metan 100 volt tushadi aka. Xohlasalar o'zimizning gaz servis bor aka, garantiyasi ichida qo'yib berishadi. hop, mana qarayapsizlar, mana 180 dan baland mani bo'yim. Mana hozir mashina ichida bemalol yuribman. Bosh tegib qo'yotgani yo'q. Kattaliklarni ko'ryapsizlar. Turizm uchun ham hozir aytganlaridek juda ham zo'r, virlatib olib borib qo'yadi, virlatib olib kelib qo'yadi. Qiynalmasdan, yumshoqqina zo'r ketiladi. Hozir tormoz sistemalari qayta ishlandi buni, adashmasam, tormoz sistemalari qayta ishlandi buni. Oldin qish balon edi aka, tormoz sistemasini qatdan ishlagan sababi yakka balon qilib qo'ydi aka. Yakka balon qo'yildi. Shunaqa. Tormoz yana ham mustahkamlandi, moshning bo'ldi. Bemalol pervallarda, 50 zominlarda bemalol chiqsa bo'ladi aka. Bu qarang, mana bu video registrator turibdi. Bu qo'yilganmi yo'q? Yo'q, zavod tomonidan. Zavod tomonidan qo'yib beriladi. Oldin biz mijozlar qo'yib beraydik, bonus orqasida. Hozirda aka zavod tomonidan qo'yib berilyapti aka. Qarang, rangi bu oqi, qorasi bor. Bor. Ranglarda, pulida Yo'q, farqi yo'q, bir xil tushunma aka. Hozirda bu Sanraylarimiz aka bu ko'rda qo'yilgan. Xudo xolasa olaman degan mijozlarimiz uchun aka avgust oxiri sentabr boshida qilib beramiz. Chunki tamojni ishlatimizda aka kelgan ularning dokumentatsiya sal vaqtni oladi. O'sha hisobida. O'sha hisobiga. Ha. Xo'p. Endi ko'ryapsizlar, mikroavtobus bo'lsa ham ruldan boshqaruv tizimlari bor mashinada. Android monitorli, klimat kontrolli ko'ryapsizlar. Mana klimat kontrol bor mashinada. 6 pog'onali skorost, ya'ni bu uzoq yo'lga safarga chiqdim deganda ham 6 pog'onali mexanika korobka 6-skorost qo'yib qo'yiladigan bo'lsa, juda ham ekonomika bo'ladi. Benzin rasxodlari juda ham ekonom bo'ladi. Hop, rangi aytildi, oqi qorasi bor, ranglarida, pulida farqi yo'q. Puli nech pul buni endi? Puli aka buni narxi 416 million so'm bo'lyapti aka. Bundan xudo xolasa kredit va 100% narximiz bor. Xudo xolasa buni ham aka uzoq bir 10 kun yo 15 kunda aka o'zim tan narxini rastoshda qo'yib beramiz aka, xudo xolasa aka. Qo'yib beriladi. Endi qaranglar, buni vanani so'raganlar uchun, yuk tashiyman deganlar uchun, mana yuk tashish uchun mana bunda orqa qo'sh balon. Qo'sh balon. Ya'ni yuk uchun bo'lganligi uchun qo'sh balon qilingan. Shunaqa aka. Mana orqalarini keyingi kattaliklari voh, bir xonali uy ekan-ku, avtoda turgan bo'lsa ham ichi muzdekkina turibdi, lekin qo'yilmadi. Shunaqa. Avtoda turibdi, muzdekkina ekan-chi. Mana orqada eshik, yonda eshik, bemalol u yoqdan bu yoqdan narsalarni joylasa bo'ladi. Orqadan chiqaverishda aka, lisensiya bor. U mana bitta nima?
narsani olib chiqish uchun joylashga, tushirishga qulaylik sifatida ko'ryapsizlar, zina qilib qo'yilgan. Mana olib bundoq chiqib qo'yib, bemalol yana mana shu yerdan bundoq tushib berilaveradi. Ya'ni sakrab chiqib, sakrab tushmasdan. Mana bunda qanaqa narx-navolar? Bunda aka hozir. Bularning narxlari aka hammasi o'zlari yangilandi aka. Bularning narx-navosi 383 million so'm bo'lyapti aka. 383 million. To'lovlar kelsa, to'lovlar avtokredit va 100% naqdlik pul ko'chirish asosida bo'ladi aka. Salon bunda ham o'sha motor, o'sha korobka 6 pog'onali, 2 yil motor bo'ladi, 6 pog'onali bo'ladi va bunda undan farqliroq aka video kuzatuv kamerasi yo'q va monitori yo'q aka. Qolgan hamma narsasi bir xil. Zo'r lekin. Yuk tashiyman deganlar uchun o'zingizlar ishlab chiqarishinglar bo'ladimi? Hokazo. Zo'r. Keyin katta qanchagacha yuk oladi bu? 2 tonnagacha aka. 2 tonnagacha yuk oladi. 2 tonnagacha yuk olar ekan. Hop. Bizda mana shu ko'rsatilgan mashinalarning hammasini qo'ldan kelgancha bilganimizcha ma'lumotini berdik sizlarga. Endi eskilardan qolgan bir naql bor. 1000 eshitgandan bir ko'rgan yaxshi deyiladi. Shunaqa. Hop, avtosalonimizni sergeli o'zgarishdan buyog'i ipodromga qarab ketayotganda yo'l yuzida Jack Motors, China Motors telefon nomerlariga qo'ng'iroq qiladigan bo'lsanglar ham manzil desanglar, lokatsiya manzillar tashab beriladi va bizdan qolib ketgan ma'lumotlar bo'ladigan bo'lsa, to'liq ma'lumot beriladi. To'liq ma'lumotlar beriladi. Sizlar erinmanglar, kelinglar, ko'ringlar. Qaysi biri yoqqan bo'lsa, qaysi birini o'zingizga ravo ko'rgan bo'lsanglar, kelib xarid qilsanglar bo'ladi. To'lov usullari, hamma narsa yetildi, kafolati yetildi. Kafolat 3 yil 100 ming probeggacha. 100 ming probeggacha. Shunaqa. Hammasida kafolatlangan hammasi va servis xizmatlari 12 viloyat bo'yicha bor. Servis xizmatlari bor. Nazarboyevga tanish sog' bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin. Har doimgidek xalq uchun yangilik bilan yengillikdan to'xtamay, Xudo xolasa, nasib qilsa boyaga aytganlaridek tez orada rastroshdan ham yo'lga qo'yamiz, Xudo xolasa, uzog'i 10 kun yo 15 kun ichida, Xudo xolasa. Kelib ma'lum qilib sizlarga rastrochkalarni ham aytib ketamiz. Boshlang'ich necha pul to'lovi bilan qolgan summani o'zini qancha muddatda bo'lib to'lash uchun va u yangiliklar chiqsa, u yangiliklarni ham sizlar bilan ulashamiz. Shunday. Tanish sog' bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin, doim yaxshilikni ko'rishinglar. Pastki nomerlarga qo'ng'iroq qilamiz, tanishlarga videoni tashlab yuboramiz. Shuncha mashina tirikchilik qilaman deganlar uchun ham, biznes o'zini liniyaga qo'yib qo'yaman deganlar uchun ham har tomonlama hamma mashinalardan bor. Siz qo'ng'iroq qiling, keling, ko'ring va xarid qiling. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Doim yaxshilikni ko'rishinglar.